Bu namoyishchilar Isroil va AQShdan g'azabda. Ular Suriya janub-g'arbida yoki Jo'lon tepaliklarida yashaydilar. Biroq hudud Isroil ishg'ol ostida. Isroil Jo'lonni 1967-yili bosib olgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti hududni Isroilniki deb tan olmaydi. Lekin prezident Tramp yaqinda tan oldi. U Jo'lon tepaligi Isroilga tegishli deb chiqdi. Suriya beramata Golan ze khalik ehad ze adama ehad. Yesh la nasi va anahnu lo mikirim lo Tramp va lo Netanyahu. Bu Jo'londagi Majdul Shams shahri. Shahar ahli asosan arablar. Imata rotshe latet le Israel adama shetehiye mi arsot ebrit lo tehiye mi ramata Golan. Isroil bosqini bu jamoani ikkiga bo'lgan. Qator arablarning qarindoshlari chegaraning nari yog'ida yashaydilar. Isroilda 9-aprel kuni saylov. Trampning gapi esa Isroil bosh vaziri Netanyahu uchun foydali bo'lishi mumkin. Jo'lon ham strategik muhim joy va ham suv manbai. Isroilga ko'ra, Jo'lon nazorati xavfsizligi uchun zarur.